Qilyapti shekilli Sitora, menimcha. Mangalake tumse pyare manga mangalake, bizda erkaklarni rosa o'qitishadi-yu xotinlar. Mangalake tumse pyare duppadamte tangala qilishadi-yu. Kuf qilyapti shekilli Sitora, menimcha. Hamma pullar meniki. Men shu xotindan unga o'xshataman. Nima edi? Rapunzel, sochingni tasha, tarab qo'yaman deydi-yu, tarasa yosharib dey. Sitora Farmonovani shunga o'xshataman men. Ana shunaqa qiliqqa kirgan, qarang. Хорошо выглядит. А, наверное, mangalake tupsi pyare qiladi shekilli. Rosa o'xshaydi, anaqa yolmog'iz xotinlarga o'xshaydi Sitora Farmonova. Men unaqasi Qozog'iston fuqarosi deb yurardim ekan, buxorolik ekan. Ну, 100% bizni hamma O'zbekistonda hamma o'qitadi-yu bir-birini. Voy, bilmaganga olmanglar. Ha, meni haligi bitta xotin kaldunga olib borganda bilasizmi nima degan? Bugun kunim ertalabdan mana shunaqalarga ishonmayman men. Ayniqsa Lili Xurramov tinmay boradi, tinmay boradi. Блядь, yomon o'qitadi. Ayniqsa meni rasmimni olib borib olib, itdan tarqagan haromi boshqa иголка tiqtirtiradi. Да, biz O'zbekistonda, butun O'zbekiston boradi kaldunlarga.